Assalomu alaykum hammaga. Avtodo'konga kelganmiz. Barcha turdagi akkumulyatorlar bor. Har katta mashinaga ham, kichkina mashinaga ham barcha turdagi akkumulyator bor. Xo'p, ko'pchilik aytyapti, balonlar ham faqat yangi mashina degani deyapti. Yo'q, bizda hammasi eski Jiguli mashinalarga ham bor. Xo'p, mana degan tomon va Nanayga chiqib ketadigan tomon. Xo'p, shu yerda joylashgan barcha turdagi akkumulyatorlar bor. Bemalol telefoningizda ekranda chiqadi nomerlarimiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum. Bolalarimiz yana yangiliklar kelibdi. Bunisi ham yangilik emas, eskilik, hamma okalar taniydigan sifatli garantiyali bo'linimiz. Baqaytgina operator. Bu bo'linimiz o'ta go'zal. Hamma taniydigan Jayrat firmasiniki. Jayrat desangiz Moskvich minadigan okalar ham, Jiguli minadigan ham, Damas minadigan okalar ham hammalar tanishadigan firmenniy garantiyali качественный bo'lon. Qo'limizga buni ham kafolatlari bor, ishonchli пробег ingiz beradi. Bu bo'linimizni ham kiraga qo'yib yuradigan okalarga ham, ro'zg'or minadigan okalarga ham o'ta go'zal bo'ladi. Bu bo'linimiz Gentralarga qo'yiladi, Nexia 3larga qo'yiladi, garantiyali sifatli narsa bo'lib, пробег ini beradigan, пробег ham 100 ming, 110 ming deyishadi-yu, unaqa shart emas. 80 ming, 70 ming euro. Зато yumshoq, maza qilib lo'mbilab yurganingizdan keyin man vejina baraka topdim deydigan narsa. Xullas kalom, bo'lonni maqtashni hojati yo'q. Olasiz, qo'yasiz, yurasiz, kayf qilasiz, maza qilib, xudo xohlasa. Manzilimiz hali ham o'sha yangi qo'rg'on center. Mo'ljal so'liq binosi bu yerda. To'lovlarga keladigan bo'lsa, to'lovlarimiz juda qulay chiqqan, jigar bo'lib to'lashlarimiz bor-ku. Oyga 150 ming so'm, 200 ming, 250 ming so'mdan tushadi. Kafolatlarni bilan qilib beramiz. Ishonchli bo'ladi. Shuni oladigan odamga jo'natib qo'ysangiz, juda xursand bo'lardim. Layk bosib qo'yib, o'sha oladigan odamga jo'natib qo'ying, jigar. Murojaat uchun telefonlarimiz 93 366 4 0 90 596 4 8. Ish vaqtimiz keladigan bo'lsa, ertalab 8 dan kechqurun soat 6 gacha, 5 gacha. Ba'zi Ramazon kelib qolsa, ertaroq ketamiz. Biz bu yerga kelib shaharga tushib ketishimiz kerak. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, oladigan odam bitta yig'itib qo'ysangiz, shuni qidirib yurganlar. Shuni savobga ega bo'lib qolasiz, jigar. Pullar yo'q bo'lsa, kelsalar muddatli to'lov qilib kelishib beraveraman. Buni manzilimiz keladigan bo'lsa, o'sha yangi qo'rg'on centerdamiz. Hammaga salom, bolani barcha turlarini epib qo'yganman, jigar. Aloqa chiqarasizlar. Operator bitta bolalar bilan akkumulyatorlar bilan tanishtirib keting. And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the